بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah subhanahu wa ta'ala'nın inayeti bilen bugün İslam'da ayol mavzusu da kıldan ki gençe sıfatlaşmakçımız. Bu mavzunu tarih mobeynide barca cebhelerde barca milletler barca faylasuflar falsafalar mavzunu ayol mavzusunu daim bahs qilishgan bu mavzu to'g'risida o'ziga yarasha fikrlarini aytishgan, hayotga tatbiq qilishgan va ayolga nisbatan bo'ladigan munosabatlarni o'z aqidalaridan, o'z tushunchalaridan kelib chiqib shakllantirishgan. Islom shariati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vositasi o'laroq bizga yetib kelishiga qadar ayolning jamiyatdagi tutgan o'rnini tarix adabiyotlarimizda o'qib ko'rsak, nihoyat darajada achinarli vaziyatda ekanliklarini ko'ramiz. Ayolga nisbatan insoniy muomalalar deyarli o'lib bo'lgan. Ayol xuddi sotib olinadigan va sotib yuboriladigan foydalanish uchungina ishlatiladigan bir matoh sifatida qaralardi. İslam şəriəti kəgünə qədər Qur'an-ı Kərimnin özüdə ham ayollarni kömülishligi, tiriqləyin agar bir qız, bir ailədə qız tuğuladigan bolsa, bu qızı nima qilamiz endi? Bizə aldığımızda ikki yol var. Bittəsi bu qızdan keladigan or nomusunu kötərib bir umur başımız egik halda yaşayırıq, yoki bunu hazırını özüdə yo bundan qutulub qoya qalamız degan qabilələr var idi. Bu qabilələr ayol qiz farzand ko'rgan zahoti chuqur qazishib turpoqqa tiriklayin bolalarni ko'mishardi. Qur'oni Karimda bunga bir necha ishoralar, bir necha oyatlar nozil bo'lgan va bular orqali biz tarixdagi ayolga bo'lgan munosabatning bir qismini ko'ramiz. Nikoh masalalarida ayollarga nisbatan nikoh masalasining chegarasi yo'q edi. Islom shariati kelgunga qadar boy odamlarning yuzlab, 200lab ayollari bo'lardi. Cho'ri xizmatkorlari bo'lardi. Son sanog'i yo'q va bularga nisbatan umuman hurmat, ehtirom qilinmaydigan bir vaziyat edi. Va hatto ayolni qiynash uchun muallaqa qilib qo'yishlik, ya'ni o'zini nikohida ushlab turadi, lekin u bilan birga hech bir insoniy munosabatlarga kirishmaydi. Lekin uni ayol sifatida o'zining nikohida turgandek ushlab turadi, taloqini berib boshqa bir erga tegib ketishlikka ham imkoniyat bermaydi. Shunaqangi vaziyatlarda ayollarga zulm qilish, ularning haqqini poymol qilish vazifalar bo'lardi insonlar orasida, ya'ni o'sha islom kelgunga qadar bo'lgan jamiyatlardagi vaziyat shunaqa edi. Ayollarga meros masalalari umuman merosga haqli bo'lmasa-da, qaytanga hatto misol uchun bir kishining dadasi o'lsa, uning xotinlari o'g'liga meros bo'lib qolardi. O'g'li xohlasa uni kimgadir turmushga berib, undan tushgan mahrni o'ziga olardi. Xuddi cho'ri sotgandek, bizdagi qalin puli degan ba'zi botil urflarda tarqagan gaplarga o'xshagan. Ba'zi o'rinlarda esa uni o'zini nikohida olib qolardi. O'zini otasini dan qolgan xotinlarni o'zim nikohiga ham olish holatlari bo'lardi. Urushlarda ayollar o'lja sifatida sotilardi, o'lja sifatida olinardi, cho'ri qilinardi, qul qilinardi va shunga o'xshagan juda ham og'ir musibatlarga ayollar ro'baro bo'lardi. Islom shariati kelgandan keyin Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karim orqali payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zabon hollari bilan, ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga sunnat vahiysi bilan ayollarning obro'si, erkaklarning obro'si bilan ayollarning hurmati,
erkaklarning hurmati bilan teng ekanligini bir necha oyatlarda zikr qildi. Misol uchun Qur'oni Karim Bani Odam deb zikr qilganda odam bolalarining barchasini o'z ichiga oladi. Odam alayhissalom ilk otamiz, odam alayhissalomdan tarqagan barcha zurriyotlarni hisobga oladi. Ya'ni Bani Adam. Ya Bani Adam desa, ey odam bolalari deydi. Odam bolalari deganda mutlaq zikr qilganda ayollar ham, qizlar ham, erkaklar ham mutlaq kirib ketadi. Shu ma'noda Alloh subhanahu va taolo odam bolalarini mutlaq zikr qilganda aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا صدق الله العظيم. Bu oyat kalimada Alloh subhanahu va taolo aytibdiki, batahqiq biz odam bolalarini mukarram qildik. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ odam bolalarini mukarram qildik degani mutlaq tushuniladi. Ya'ni odam bolalardan faqat erkaklarni mukarram qildik degan ma'no yo'q. Oyat karima shuni ishora qilyapti. Odam bolasimi, insonmi, qizmi, ayolmi, baribir farqi yo'q, bular hammasi mukarram hisoblanadi. Mukarramlik shu tarzdaki, shu valaqot karromna bani adam oyatini tagida mukarramlik qanday e'tiborga olinadi desa, o'sha insonga loyiq bo'lmagan har qanday muomalani insonga qilib bo'lmaydi. Tirik insonni o'ldirib bo'lmaydi. Tirik insonni xorlab bo'lmaydi. Oyoq osti qilib bo'lmaydi. Obro'siga tajovuz qilib bo'lmaydi. Moli mulkini tortib olib bo'lmaydi. Unga zulm qilib bo'lmaydi. Hattoki vafot topgan insonning jasadini ham nimtalab, maydalab xorlash bo'lmaydi. Shu valaqot karromna bani adamni ostiga kiradi. Bani odamni hurmat qildik, ya'ni mukarram qilib qo'ydik, deyapti Alloh taolo. Shu mukarramlik sifatidan fiqhda shunaqa masalalar kelib chiqadiki, inson terisi, inson jasadi sotib bo'ladigan narsa emas. Insonni jasadi nimaga sotilmaydi desa, Alloh taolo uni mukarram qilib qo'ygan. Sotiladigan bahosi yo'q. Degan ma'noda. Valaqot karromna bani adam deganda barcha mukarram bo'ladi. Mana biz hali sal yuqorida aytganimiz, tarixdagi ayolning jamiyatdagi tutgan o'rnini Alloh subhanahu va taolo bir chekkaga surib, u botil jamiyatning botil tushunchalariga qarshi valaqot karromna bani adam deb oyat nozil qildi. Va tahqiq biz odam bolalarini mukarram qildik. Ayolmi, erkakmi, bir xil. Qarang, mukarramlikda erkak bilan ayolning huquqlari teng. Shu jumlaga e'tibor berish kerak. Erkak ayol huquqlari to'g'risida yana birozdan keyin bir-ikki suhbatlarda qaytaman. Lekin mana shu joydan biz to'g'ri tushunishimiz kerak, yo qulog'imizga quyib olishimiz kerakki, erkak ayol mukarramlik ma'nosida bir teng huquqqa ega. Erkakka nisbatan noloyiq ishlarni qilishlik harom bo'lganidek, ayolga nisbatan ham noloyiq ishlarni qilishlik harom hisoblanadi. Ba'zan hattoki ayolning bu borada mukarramlik xilqati, mukarramlik sifati erkaknikidan ustun turadi. Misol uchun deylik, bugungi kunda juda ham shoyi bo'lgan, juda ko'p tarqagan ya'ni e'lon deymiz, bugungi til bilan aytganda reklamalar. Reklamalarda asosiy ishlatiladigan rasmlar, suratlar ayollardan foydalaniladi. Bu ayollarning hurmatiga nisbatan oyoq osti qilish, ayollardan, onadan, singildan, opadan, jufti haloldan mol topish uchun foydalanish hisoblanadi. Bu juda ham ayolga nisbatan hurmatsizlik hisoblanadi. Shularni ham, demak, biz davomida suhbatimizda davomida shu narsalarga qattiq e'tibor berishimiz kerak. Jamiyatdagi tutgan o'rni, ayol bilan erkakning jamiyatdagi tutgan o'rni, amr ma'ruf nahiy munkar, bir kishiga yaxshilikni buyurish, o'zi bilgan o'zini atrofidagi insonlardan yomonlikdan qaytarish, farzand tarbiyalari, aka-uka, opa-singil, o'ziga yaqin odamlarga nisbatan yaxshilikni ilinish ma'nosini ham Alloh subhanahu va taolo erkak va ayollarni teng huquqli ekanligini Qur'oni Karimda alohida aytdi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. الله تعالى يتبت كي مؤمن إركاكلار ومؤمن أيالار بعضلارجا دوسترلار بعضهم أولياء بعض ba'zilari ba'zilarga avliyodirlar, valiydirlar, bitta do'st, ko'makchi, yelkadosh ma'nolarini ham beradi. Ya'muruna bil ma'ruf, ana mu'minlar deb Alloh taolo kifoya qilmadi, faqat erkaklarni zikr qilibgina kifoya qilmasdan yonida atf bilan vav harfi bilan val mu'minat dedi. Mu'mina ayollar ham degan. Huquqlar tengligi mana. Mu'min erkaklar va mu'mina ayollar bir-birlariga vali do'stdirlar. Ular amr ma'ruf qiladilar. Ular hammalar. Erkaklar ham, ayollar ham jamiyatda yaxshilik ishlarida teng huquqlilar. Ayollar yaxshilik qilmasin, boshqa joyga hech kimga aralashmasin degan gap yo'q. Ya'ni o'zini mahram chegarasida, o'zining doirasida, o'ziga munosib bo'lgan ishlarida jamiyatda yaxshilik qilishlikda ayollarning huquqlari erkaklarniki bilan teng. Va yanhauna anil munkar. Munkar ishlardan qaytarishlik vazifalarida ham ayol erkaklar, mu'minlar, mu'minalar teng huquqlilar. Yuqimuna solata, namoz qoyim qiladilar. Va yu'tuna zakata, zakot beradilar. Mana shu joydan mu'mina ayollar ham mulk hosil qila olishlik huquqiga ega ekanlari kelib chiqyapti. Mu'mina ayollar ham zakot bera oladilar. Mu'mina ayollarning mablag'lari o'zlariga xos bo'ladi. Mu'mina ayolga tegishli mablag'ni uni eri olib ishlatib yuborishga haqqi yo'q. Er ayolining mulkini olib ishlatishlikka haqqi yo'q. Bil aks, er ayolining barcha ehtiyojlarini qondirishlikka majbur. Mana shu yu'tuna zakatadan ayollar zakot beradilar degan jumlani ostidan fiqh kelib chiqadi. Qanaqa fiqh? Ayollar zakot bera oladigan huquqqa egalar. Demak, boy bo'la oladigan huquqqa egalar, tijorat qila oladigan huquqqa egalar, mablag' sarflaydigan, savdo sotib qila oladigan, ya'ni mulk meros qoldira oladigan huquqqa egalar va meros ola oladigan huquqqa egalar degan fiqhlar kelib chiqadi. Hali yuqorida aytganimizdek, demak, jamiyatda ayollarning umuman mulkka daxli yo'q tuzumni Alloh subhanahu va taolo bu oyati kalima bilan vayron qilyapti, ya'ni barbod qilyapti ularning tuzumini. Shariat ayollarga zakot berish huquqini beryapti. Juda katta gap, bu oddiy jumlaga o'xshaydi, lekin oyati karimadagi har bir jumlaning ostida qiyomatga qadar chiqadigan ma'nolar bor. Va yuti'una Alloha va rasulahu. Ayollar ham erkaklar ham Allohga va uning rasuliga itoat qiladilar. Shu joyda mana faqat Allohgagina itoat qilish kerak, faqat Qur'ongagina suyanamiz, hadislar kerak emas degan safsatabozlarning safsatalarini yo'qqa chiqarayotgan oyatlardan biri. Allohga itoat qiladilar va uning rasuliga itoat qiladilar. Allohga itoat qilishni Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida bayon qilgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Rasulullohga ergashish qanday bo'ladi desa, sunnatga ergashish orqali bo'ladi. Ana o'shalarga nima bo'ladi? Sayar hamuhumulloh. Tez kunda Alloh subhanahu va taolo ularga rahim qiladi. Ularga rahim qiladi. Innalloha azizun hakim. Alloh subhanahu va taolo aziz zotdir, quvvatli zotdir, qodir zotdir. Kimga rahim qilishligini biladigan zotdir va hakim, kimga rahim qilishligida hikmati bor zotdir. Mana bu oyat karima demak erkak ayolning huquqlari ma'nosida tenglikni oldinga suryapti. Xo'p. Endi hayot muqaddasligi, insonning hayoti, insonning joni muqaddas hisoblanadi. Ya'ni boshqa odam uning joniga tajovuz qilishlik harom hisoblanadi. Ayolni hayotiga tajovuz qilgan odamlar ham erkakning joniga tajovuz qilgan odamlar kabi bir xil jinoyatchi hisoblanadi. Nima demoqchimiz? Qadim oldingi davrlarda ayollarni o'ldirish jinoyat hisoblanmagan. Islom shariati yetib kelgunga qadar ayol kishini o'ldirish jinoyat hisoblanmagan. Hali aytganimizdek, qiz bola tug'ilsa ko'milgan.
Mana shu ko'mish ayolga nisbatan bo'lgan hayot haqqini tajovuz qilishlik jinoyat emas deb qaralgan oldingi tuzumlarda va islom shariati kelib buni mutlaq erkakka qilingan tajovuz bilan birga ayolning hayotiga qilingan tajovuz ham birdek jinoyat ekanligini e'lon qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Min ajli zalika katabna ala bani Isroil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fakannama qatala an-nasa jami'a. Yuqorida ba'zi oyatlarni Alloh subhanahu va taolo aytib, shu qasos ma'nosidagi oyatlarni keltirgandan keyin Odam alayhissalomning ikkita farzandlari o'rtasidagi bir-birlarini voqealarini Qobil bilan Hobilning voqeasini aytgandan keyin Qobil Hobilni o'ldirib qo'ygandan keyin bu oyatlar kelyaptiki, shu sababdan deyapti Alloh subhanahu taolo. Ya'ni bir odam bir odamni o'ldirgandan keyingi hodisalarga, eng birinchi qatl mavzusi kelgandan keyin shu bilan deyapti Alloh taolo. Bani Isroilga yer yuzida fasod qilmayotgan yoki nohaqdan bir odamni o'ldirishlik xuddi butun insoniyatni o'ldirishlik jinoyati bilan teng deyapti. Faka annama qatala nasa jami'a. Barcha odamlarni o'ldirgandek, bitta odamni o'ldirgan odam, bitta odamni nohaq o'ldirgan odam butun insoniyatni o'ldirganlik jinoyatini bo'yniga oladi. Qobil Hobilni nohaqdan o'ldirdi. Qiyomatga qadar shu kimda qaysi joyda qotillik jinoyati bo'lsa, shundan ulush Qobilga borib turadi. Og'ir jinoyat. Shu Man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jami'a oyatidagi an-nas kalimasi erkak ayollarni mutlaq ichiga oladi. Faqat erkaklarni o'ldirgan jinoyatchi, ayollarni o'ldirgan jinoyatchi emas degan gapni bu oyat buzyapti, ya'ni u gapning botil ekanligini aytyapti. Islomning o'z manhajini o'rtaga qo'yyapti. Inson ayol ham inson, erkak ham inson sifatida ko'rilishini aytyapti. Ba'zi o'rinlarda, ba'zi oyatlarni ko'rsangiz, ayol kishining hurmati, ayol kishining ehtiromi erkaknikidan ustun ekanligini ko'rasiz. Aslida erkaklarga yuklangan ba'zi mas'uliyatlar islom shariatida ayollarga yuklanmaydi. Ayollarning hurmati bu ma'noda erkaklardan ortiq turadi. Og'ir, qiyin ishlarning mas'uliyatini erkaklarga yuklanadi. Bu ishni erkaklar qiladi deb qo'yilgan. Ayollarga esa hurmat yuzasidan erkaklardan ko'ra hurmati ustun ekanligiga ishora qilib u ayollarga bu og'ir ishlarni buyurilmagan. Misol uchun tug'ilgan zahoti qiz bola otasining mas'uliyatidagi insonga aylanadi. Ota o'sha qizning kiyinishi, yemog'i, ichmog'i, ta'limi, davolanishligi, uy joy bilan ta'minlanishi, himoyasi hammasi ota zimmasiga o'tadi. Hatto deydi ulamolar, uni emizishlik vazifasi ham otaning zimmasida bo'ladi. Ya'ni o'chib rizq unga g'izo bo'ladigan taomni yetkazib berishlik otaning zimmasidami? Xuddi shundan kelib chiqadigan fiqh uni emizishlik. Onani suti kelmay qolsa, boshqa joydan ona topib kelib, pul berib bo'lsa ham qizni emizishlik otani vazifasida. Mana erkakning zimmasiga yuklanyapti. Onani vazifasi emas. Ona majbur emas u bolasini sut topa olmay qolsa emizishlikka. Pul berib bo'lsa ham ota u qizni qornini to'ydiradi, kiyimini kiydiradi, joy topib beradi, hamma narsa qiladi. Endi biroz katta bo'lgandan keyin misol uchun ota bo'lmasa bu mas'uliyatning barchasi akaning zimmasiga o'tadi. Yoki ukasining, erkak ukaning zimmasiga o'tadi. Aka uka bo'lmasa tog'aning, bo'lmasa amakining. Ya'ni shu bo'lmagan taqdirda keyin valiyul amirni, ya'ni o'sha ish boshilarining zimmasiga o'tadi, ular qaraydi. Ayol kishi islom shariatining doirasida hech qachon qarovsiz qolmaydi. Mana qizni bitta ko'rdik. Har tomondan erkaklar uni o'zining mahramlari himoyasiga olyapti. Turmushga chiqqan zahoti ayol turmushga chiqqan kunidan boshlab shu mas'uliyatlarning barchasi erining zimmasiga o'tadi. Endi er unga mas'ul bo'ladi. Er uning kiyimini,
yemoq ichmog'ini joy bilan ta'minlanishi, davolanishlarini, dam olish, o'yin kulgu, boshqa hamma ehtiyojlarini er ta'minlaydi. Ayol erga turmushga chiqqandan keyin hech qanday xarajat qilishga majburiyati yo'q. Hatto to'y xarajatlari, uy xarajatlari, ko'rpa to'shak xarajatlari, idish-tovoq xarajatlari hammasi erkakning zimmasida. Bo'ladi, mana mana shu mas'uliyatni tamomila er o'zining zimmasiga oladi. Endi bu ayol katta bo'lib farzand ko'rsa, farzand ko'rgandan keyin o'g'il farzandlarining zimmasiga ona sifatida hamma mas'uliyatlar, yuqoridagi hamma narsa endi o'g'illarning zimmasiga o'tadi. Ko'ryapsizmi? Ayol tug'ilgandan boshlab to ona bo'lib vafot topgunga qadar barcha mas'uliyatlar erkaklarning zimmasida qolib ketyapti. Va bundan tashqari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda rivoyat qilinishicha payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, kim 3 qiz farzand yoki 3 opa singilni yaxshi tarbiyalab, chiroyli qarab ularni joyiga yetkazsa, ya'ni o'zining mahramlariga yetkazsa, tarbiyalasa, o'sha insonga jannat dedilar. Shu sahobalardan ba'zilari, "Ey Allohning rasuli, 2 qiz bo'lsa-chi?" dedi. 2 qiz bo'lsa ham dedilar. Shunda roviylardan bittalari aytadilarki, "Agar men turib, ey Allohning rasuli, 1 qiz bo'lsa-chi?" desam, unga ham jannat derdilar, deyishga uyaldim deganlar. Ana, qiz bola yaxshi ta'lim orqali akasini, dadasini, tog'asini jannatga kirgizadi. Mana hurmat ma'nosida shu ma'no bor. Endi qiz voyaga yetib turmushga chiqqan paytida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, soliha, diyonatlik, iymonlik ayol erining dinini yarmidir dedilar. Yer yuzida yana boshqa rivoyatlar bor. Yer yuzida mu'minga nasib etgan ne'matlar ichida soliha ayolchalik ne'mat yo'q dedilar. Agar ayolingiz soliha bo'lsa, boshqa musibatlarga ko'z yumavering. Chunki soliha ayol bilan yashayotgan erkak jannatda yashayotgandek yashaydi. Soliha ayol qandoq bo'ladi desa, Alloh buyurgan farzlarini bajaradi. Er unga qaraganda ko'zi quvonadi. Eri yo'q paytida unga xiyonat qilmaydi. Eri bor paytida unga azor bermaydi. Mana shu ayol yer yuzidagi erkaklarga jannatni beradigan ayol hisoblanadi. Va shu bilan birga erkak kishi, musulmon odam qaraganda ko'zi quvonadigan ayoli bo'lsa haromga qaramaydiki. Shuning uchun ayollarga ham ulamolar nasihat qiladiki, erga nisbatan muomala qilayotgan paytida er sovib qolishi mumkin bo'lgan kalimalarni umuman ishlatmaslik kerak. Chunki er u ayolidan sovib qolsa, ko'chada qancha ayol bor? Boshqa ayollar uni isitib ketishi mumkin. Ayollar farosat bilan erlariga nisbatan nihoyatda shirin, yaxshi muomalani topib gapirsa, u er hech qachon o'zining ko'zi quvonadigan halol ayoli bo'lib turib haromga ko'z tikmaydi. Hatto ulamolar aytadiki, erning burniga yomon hid kirishligini ham oldini olish kerak ayol deydi. Chunki ayol uni ko'zini quvontiradigan, doim bu bilan birga yashaydigan ayol hisoblanadi. O'sha ma'noda dinining yarmini to'ldiradi. Qolgan diniga erkak o'zi Allohdan taqvo qilsin deganlar bu hadis shariflarda. Endi ayol ona bo'lgandan keyin bu ayolning hurmati nihoyat darajada oshib ketadi islomda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir sahoba kelib, "Ey Allohning rasuli, siz bilan jihodga chiqmoqchiman" dedi. Shunda payg'ambar alayhissalom aytdilarki, "Onang bormi?" dedilar. "Ha, onam bor" dedi. "Sen onangning haqida jihod qil. Onangni rozi qilishlik mavzusiga harakat qil" dedilar. Chunki jannat o'sha onangni oyog'i ostida dedilar. Buni turli xil rivoyati bor, aynan ma'nosini aytayapman. Ba'zi rivoyatlarda Al-jannatu taxta aqdamul ummahot hadisini zaifligini aytishgan, lekin ma'nolarini jamlaganda bu ma'no bor. Ya'ni jannat onalarning oyog'i ostida ekanligiga dalil sifatida hadislar, sahih hadislar serob. Demak, qarang, Alloh yo'lida jang qilishlik saviyasidan onaga xizmat qilishligini shariat ustun qilib qo'ydi.
Mana ayolni hali aytganimizdek erkakdan ko'ra hurmati baland joylari ko'p. Bir kishi kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ustidan so'radi: "Allohning rasuli, kimga yaxshilik qilay?" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ummak dedi. Onangga dedilar. Keyinchi dedi. Yana onangga dedilar. Keyinchi dedi. Yana onangga dedilar. Keyinchi deganda endi otangga dedilar. 3 marta onangga yaxshilik qil. Onangga yaxshilik qil. Onangga yaxshilik qil deb 4-tinchisida otangga yaxshilik qil deganlari onaning haqqi otanikidan 3 barobar ustun turishligiga dalolat qiladi deganlar ba'zi ulamolar. Shu hadisdan kelib chiqib. Hali aytganimizdek, dadasidan vafot topsa onasini meros qilib olib sotadigan jamiyatga bu oyatlar nozil bo'ldi. Va o'sha onani mana shunaqangi darajaga ko'tardi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tarbiyalari oyat karimalarining ta'limoti bilan ona shunaqangi ulug' darajaga, otadan hattoki 3 barobar ortiq haqqa ega bo'lishligini islom shariati aytdi. Yana islom shariati ayollarga jismoniy yaratilish jihatidan e'tibor qaratib, ayolning jismiga yarasha erkakka yuklanayotgan mavzularni ayollarga juda ko'p ma'nolarda yuklamadi. Ayolni asradi. Qo'pol qilib aytganimizda ayolga konda ishlashligini ruxsat bermadi. Ko'mir koniga borib ko'mir qazishlikka ruxsat bermadi. Uni erkaklar qilsin dedi. Misol uchun men buni umumiy ma'noda aytayapman. Chunki hozir mavzularni ko'rsak shunga o'xshagan ma'no kelib chiqadi. Asfalt yotqizishligini ayollarga yuklamadi. Beton qorishligini ayollarga yuklamadi. Shu mavzuni shu tomonidan kelib qaraganingizda keyin tushunasiz. Ayol, ya'ni ba'zilar islomga bo'lgan ta'nani, islomni yomonotlik qilishlik ma'nosida erkak bilan ayollarni huquqlarini teng ko'rmagan islom deb ba'zi mavzularni qo'zg'ashadi. O'sha mavzularni tagini ko'rsangiz, o'sha mavzularda ayollarning jismoniy, ya'ni fiziologik, biologik yaratilishlik jihatidan ojiza ekanligini e'tiborga olib, o'sha mas'uliyatlarni ayollarga yuklamagan bo'lib chiqadi. Misol uchun guvohlik masalasi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo oldi-berdi masalalarini zikr qilganda, dayin oyatini oxirrog'ida vastashhidu min shahidayn min rijalikum واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء sizlar shu oldi berdi masalasiga ikkita guvohni guvoh qilinglar erkaklardan oldi berdi masalalaringlarga guvoh erkaklardan ikkita erkakni guvoh qilinglar agar ikkita erkak topa olmasanglar bitta erkak va ikkita ayolni guvoh qilinglar o'zinglar rozi bo'ladigan ayollardan dedi Shu oyati karima guvohlik masalasida ikkita ayolning guvohligi bitta erkakning guvohligiga teng ekanligini bildiradi. Mana shu joyini o'zidan yulib olib, shu joyini o'zini kesib olib, islom dushmanlari nima deydi? Mana islom deydi, ayollarni pastga urgan, huquqlarini yarimta qilib qo'ygan deydi. Vaholanki, guvohlik masalasi nima ekan degan savolni bersangiz, guvohlik masalasi janjallik masala. Guvoh jo odam ko'ngliga hamma ishga guvoh bo'laveraman deyilgan ish emas. Qachon guvoh kerak bo'ladi? Qachonki guvoh janjal bo'lgan paytda kerak bo'ladi. Ikkita odam bir-bir bilan savdo qildi, o'rtada yozuv-chizuv qilishdi, unisi bunga, bunisi bunga mol-mulk oldi berdi qildi va oldilarga ikkita guvohni keltirib qo'yishdi. Nima bo'ldi? Bir muddat o'tgandan keyin ikkita odam urushib qoldi, o'rtadagi mol talash. Unisi bunisidan haqqim o'tib ketgan degan, bunisi senda haqqim o'tib ketdi. Janjal bo'lgan paytda nima qilinadi? Guvohlar chaqiriladi. Janjallik masalaga bitta xotin kelishligi qanaqa bo'ladi? Mana mas'uliyat og'ir bo'lganligi uchun ayollar bitta bo'lmasin, deyapti Alloh subhanahu taolo. Faqat ayollardan bo'lmasin guvohlar, erkaklardan bitta bo'lsin, ayollardan ikkita bo'lsin. Nimaga? Biri esdan chiqarganini ikkinchisi esiga soladi. Chunki ayollar his-hayajon insonlar, ya'ni his-hayajonlik odamlar hisoblanadi. Ular doim aniq bir jiddiy mavzularda talashib, tortishib, o'zining hayosini, o'zining iffatini,
o'zining latofatini yo'qotadigan inson emas. Unga latofat kerak, unga hayo kerak, janjallik ishlardan iloji boricha uzoqroq yurish kerak. Ovoz ko'tariladigan ishlardan iloji boricha o'zini tortish kerak. Mana shu ayollar iloji bo'lmay qolgan paytida ikkita bo'lib kesin deyapti. Bu yerda huquqni pastga urish emas, balki ayollarning hurmatini balandga ko'tarish. Janjallik ishlarda yolg'iz ayolni o'zini qo'yib qo'ymaslik. Shu bilan birga ayollarga nisbatan og'ir ishlarni shariat buyurmaydi. Mana chegara ishlari. Bir davlatga bir dushman hujum qilib keladigan bo'lsa, o'sha dushmanga qarshi qurol bilan yurtini himoya qilib chiqqan insonlar erkaklar hisoblanadi. Erkaklarga farzi kifoya. Erkaklar chiqib o'sha dushmanni oldini to'sish kerak. Ayollardan ko'ngillilargina chiqishga haqqi bor. Ya'ni men boraman deb ko'ngil bilan chiqsagina ba'zi shartlar bilan mahramlar yordamida boshqa chiqishi e'tibori bor. Lekin ayollarni ham majburlab chegaraga olib borib turib dushmanga qarshi urushga qo'yilmaydi. Mana bu ham ayollarga nisbatan islomning hurmati hisoblanadi. Yana hali yuqorida ishora qilganimizdek, nafaqa masalalarida o'z farzandlarini boqish, nafaqa qilish, ularni ta'lim tarbiyasi, davolanishi, uy joy bilan ta'minlash masalalarida ayollarning birortasining zimmasida majburiyat yo'q. Shariat buni alohida e'tibor qildi. Chunki farzandlar nafaqalariga mas'ul shaxs erkak hisoblanadi. Ularni barcha narsasini, o'sha yuqorida aytganimizdek, insoniy ehtiyojlarining barchasini erkak qilish kerak. Insoniy ehtiyojlarni hali sanab o'tdik. Ularni ichiga o'sha davolanishdan tortib, yeboq, ichmoq, kiyim, joydan tashqari ta'lim ham kiradi. Ulamolar ta'limni insoniy ehtiyojlarni ichida zikr qilishgan. Islom shariati shuni zikr qilgan. Misol uchun deylik, ehtiyoj mollaridan zakot berilmaydi islomda. Ehtiyoj mollaridan zakot berilmaydi deganda ulamolar kitoblardan zakot bermaydi degan ma'noni chiqarishgan. Nimaga desa, chunki kitoblar ehtiyoj narsalarga kiradi deyishgan. Ta'lim shu ma'noda juda katta zaruriy ehtiyojlardan hisoblanadi. Mana shu nafaqalarning og'irligini ayolning zimmasidan islom yechib oldi. Afsuski, islomdan, dindan, diyonatdan bexabar jamiyatlarda ayollar bu og'ir mehnatning ostida ezilishyapti. Tarixdan ham ezilishgan, bugun ham ezilishyapti. Bundan keyin ham islom haqidagi huquqlarini bilmagan jamiyatlarda ayollar eziladi. Uyalmasdan uyda o'tirib olib, xotinini ko'chaga chiqarib ishlatayotgan odamlar qancha? Bor pul topib keldim, uyda o'tirgan odamlar qancha? Erkak nomiga isnod keltirib, ayolini topgan pulini yeb o'tirgan odamlar qancha? To'y bo'layotgan paytida kelin tomonga bitta uyni, ikkita uyni bo'shatib qo'yib, buni to'ldir deyotgan erkak nomiga isnod keltirayotganlar qancha? Do'konlarga borib, kasb shimlarni tanlab, meni xotinim tomonidan kelib to'lab ketadi deyotgan benomuslar qancha? Shularning barchasini islom qoralaydi. Shariat ayol kishiga nafaqa ma'nosida hech narsa yuklamaydi. Hali aytdim, hatto bolasini emizishlik majburiyatida emas, uni to'lashlik erni zimmasida. Er boshqa joydan sut olib kelib bo'lsa ham balani boqish kerak. Hatto Xudo ko'rsatmasin, ajrashib ketsa, bola 2 yoshga borgunga qadar emizish vazifasi ham erkakning zimmasida. Mana. Ya'ni ona emizadi, o'sha emizish davomida ajrashib ketgan, oila buzilgan, lekin bolani emizishlik uchun 2 yil onani boqishlikka majbur erkak. Fiqh, shariat shu ahkomlardan shu narsalar kelib chiqadi. Yana islomga ta'na toshi otadiganlar islomda ayollarning meros masalasi ham zulm qilingan. Ayollarga nisbatan lizzakari mithlu hazzil unsayayn oyat karimida merosni Alloh subhanahu va taolo shunday taqsim qiladi. Ya'ni bir inson o'ldi, uni ikkita qizi, bitta o'g'li qoldi. Qanday meros bo'linadi desa, lizzakari mislu hazzil unsayayn deydi.
Ya'ni qolgan merosni, to'rga bo'linadi. To'rga bo'lib ikki qismini erkakka berilinadi, qolgan ikkitasini bitta-bittadan haligi ikkita qizga beriladi. Mana shu lizzakari misli hazil unsayayni degan. Ya'ni ayolga berilgan nasibani ikki barobari erkakka beriladi degani. Bu nima desa, mavzuni shu joydan yulib olib, islomga ta'na toshi otmoqchi bo'lgan ani besunnatlarning dadalari bo'lgan reformchilar, islomga qarshi ichkaridan hujum qilmoqchi bo'lganlar shu mavzularni hali-hanuz qo'zg'ashadi. Nima emish? Ayollarda merosni haqqini ko'p berilmas ekan. Ya'ni zulm qilinarmish. Erkaklarga ikkita berib, ayollarga bitta beriladi. Bu zulmku deydi. Vaholanki mavzuni boshidan ko'rsangiz, qaytanga u o'shani bermasa ham ayol aslida xursand bo'lsa bo'ladigan vaziyat aslida. Qandoq desam, tushuntiramiz sizga hozir. Hali aytganimizdek, ayol turmushga chiqayotgan paytida ayolga mahr beriladi. Mahr. Mahrni eng kam miqdorini belgilangan, balantini chegarasi yo'q. Qancha mahr olsa ham olaveradi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bir yillarda mahr ko'payib ketgan paytida mihrobga chiqib, ey mashalol nas, ey odamlar, mahr ko'payib ketdi, bunaqa chegaralab qo'yalik tepasini deganda bir ayol o'rnidan turib, ey amirul mu'minin, Alloh chegaralamagan, Alloh qintor degan narsani siz chegaralaysizmi degan. Umar chegaralaydimi deganda Hazrat Umar xatolarini bilganlar. Bu xotin to'g'ri aytdi, men xato aytdim deb tushib ketganlar. Mahrning chegarasi yo'q. Turmushga chiqayotgan ayol mahr oladi. Misol pul hisobida aytaylik, misol uchun deylik. Bir kishida meros qoldi. Misol uchun. Deylik, 3000 meros qoldi. Qiz bilan o'g'ilga bo'linadi. 2000 o'g'ilga berildi, qizga 1000 berildi. Endi shunda dushmanlar aytibdiki, qizga zulm qilinibdi deyapti. Xo'p, hozir ko'raylik islom shariatidagi musulmonlarning bunga ko'rsatgan munosabatini. Bu qiz turmushga chiqdi. Turmushga chiqqan paytida qizga 1000 mahr berildi. Qizni haligi 1000 bilan mahr olgan 1000gi 2000 bo'ldi. Yigit bir qizni turmush o'zini nikohiga oldi. 2000 qo'lda puli bor edi, haligi kelinga 1000 ni berib yubordi. Qo'ldagi 1000gi qoldi. 2000 dan 1000 qoldi. Turmushga chiqqan zahoti ayolning huquqi ikki barobar bo'lib ketdi. Ayolning qo'lida 2000 bo'lib qoldi, erkakning qo'lida 1000 bo'lib qoldi. Bundan tashqari, mana bu erkak haligi ayolni yana kiyimini, kechagini, joyini ta'minlaydi. Yana 1000 saqlash kerak. Bunda pul qolmadi endi. Lekin mana bu turmushga chiqqan ayol 2000 ni qo'liga olib, indamay o'tiraveradi. Qani bersang, ovqatni olib kelgin, kiyimni kiygin, joyi qilib bergin deydi. Bu 2000 ni saqlamay o'tiraveradi. Yana mana bu bechora erkak bunga joy qilish kerak. Hamma narsa taqinchoqlarigacha, kiyim kechagi hamma narsani olib berish kerak. Kimga zulm qilinyapti ekan aslida? Aslini olsangiz, bu joyda zulm yo'q, bu joyda adolat bor. Shariatni insonlarning holatiga ko'ra munosabati bor. Aniq adolat bor. Oldingi suhbatda aytganimizdek, adolat tenglikdan farq qiladi. Agar ikkalasiga teng bersangiz, haligi 3000 ni 1.5000 bunga berib, 1.5000 ga ayolga berib qo'ysangiz va shunday ish davom etadigan bo'lsa, erkakka zulm bo'lib qoladi, hali aytganimizdek. Bu yerda adolat nima desa, adolat har bir shaxsni o'ziga munosib muomala qilish adolat hisoblanadi. Qur'oni Karim oyatlarida Niso surasi bor. Ayollar degan sura bor. Bu ham islom shariatining ayollarga nisbatan e'tiborini yuksak darajada ekanligini bildiradi. Erkaklar degan sura yo'q. Ar-Rijal degan sura yo'q. An-Niso degan sura bor. Ayollar degan sura bor. Shu suraning ichida ayollarga bo'lgan munosabatlarni batafsil yoritilgan. Erkaklarga nasiba ajratilganidek merosdan ayollarga ham nasiba ajratiladi degan. Meros oyatlari boshqa oyatlar shu Niso surasida keladi. Tarixdan ayollarni ichida biror dona payg'ambar chiqmagan, payg'ambarlik vazifasi faqatgina erkaklargagina
yuklatilgan degan mavzuni ham shu darichadan, hozir biz aytayotgan mavzu sifatidan qarasangiz, bu ham ayni adolat hisoblanadi. Chunki payg'ambarlik bu rohat farog'at vazifasi emas. Payg'ambar dunyoda vazifasini bajarar ekan juda katta mas'uliyatni zimmasiga oladi. E'tibor bersangiz, payg'ambarlar tarixiga, payg'ambar alayhissalomlarning ilk nashotlariga, ya'ni o'sishlariga tikilsangiz, barchalari qo'y boqqan. Payg'ambarlar borki, hammalari qo'y boqqan. Buni hikmatida aytishganki, o'sha qo'ylardan qo'ylarni boshqarish, qo'ylarga nisbatan e'tiborli bo'lishlik vazifasi kelajakda insoniyatni boshqarish, insoniyatga nisbatan juda katta mas'uliyatni zimmasiga olish sababidan Alloh subhanahu taolo ularning qadarida qo'y boqishlikni nasib qilgan. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namoz farz bo'lgan yillarida kechasi bilan to'xtamasdan namoz o'qib chiqardilar, oyoqlari ishib ketardi. Hatto ba'zi rivoyatlarda Allohning rasuli Alloh subhanahu taolo sizni barcha gunohlaringizni kechirgan bo'lsa, o'tgan kechgan gunohlaringiz bo'lmasa sizni shunchalik namoz o'qiysizmi o'zingizni qiynab deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, men shukr qiluvchilardan bo'lmayimmi? Shu ishimga ham shukr qilishim kerak-ku deganlar. Va Xiro g'origa borib turib, payg'ambarlikdan oldin payg'ambarlik darichasi oldida ibodatlarga sho'ng'ishlari, bularning barchasi kelajak vaqtlarda juda katta mas'uliyatni zimmalariga olishliklarini bashorati edi. Og'ir ish oldinda turgan edi. Ya'ni juda katta mas'uliyat, juda katta maydonga chiqayotganliklarining ishorati edi. O'sha maydonga chiqayotgan inson erkak kishi bo'lsagina ko'tara oladi. Ayollar bunaqangi vazifalarda juda ham matonat qilishlikka kuchlari yetmay qolishligi va ularga nisbatan jismoniy yaratilish, xilqiy yaratilishlikda ham bu mas'uliyatni ayollarga yuklashlik adolatdan emasligini bildiradi. Lekin ulamolar bir ovozdan aytadilarki, yer yuzida ayollardan payg'ambar bo'lmagan, lekin barcha payg'ambarlarning tarbiyachisi ayollar bo'lgan. Iso alayhissalom otalari yo'q. Iso alayhissalomning tarbiyachilari onalari Maryam onamiz bo'lganlar. Muso alayhissalom u zotni onalari suvga oqizib yuborganlarida Fir'avnning saroyiga kirdilar va Fir'avnning ayoli Osiyo onamiz u kishini tarbiya qildilar. Dunyoda zulm ma'nosida zarbul masal bo'lgan Fir'avnning xonadonida tarbiya topdilar Muso alayhissalom. Lekin Muso payg'ambar bo'lib yetishdilar. Nimaga sabab desa, tarbiyachilari Osiyo edi, onamiz edi. Ayol kishi edi, mu'mina edi. Zolimning qo'l ostidagi mu'mina ayol Muso alayhissalomning nubuvvat bashoratiga loyiq tarzda tarbiya qildilar. Shu bilan birga tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Agar jamiyatda ayollar yaxshi saviyada bo'lsa, jamiyat o'nglanadi. Lekin Alloh ko'rsatmasin, ayollardan agar mas'uliyat o'zlariga yarasha yuklatilgan o'sha tarbiya masalalari talab qilinmasa, ular u mas'uliyatni bajarishmasa, jamiyat buziladi. Chunki mana Nuh alayhissalomni, Lut alayhissalomning qissalari kelganda, kanata taxta abdayni min ibadina oyat karimada Lut bilan Nuhning ikkita ayollari, ya'ni kofira edi. Musulmon bo'lishmagan edi. O'sha Nuh alayhissalomning o'g'illari kemaga chaqirgan paytlarda chiqmadi. Yo'q dedi, men dedi toqqa chiqib, tog'ni balantiga chiqib qutilaman dedi. Oralarini va hala baynahuma keladi oyat karimada to'fon ularni olib ketdi. Nuh alayhissalom Allohga iltijo qildilar. Ey Alloh, meni ahlim edi bu. Ahlingni qutqaraman degan eding. O'g'lim ketdi-ku deganlarida Alloh taolo laysa min ahlik dedi. Bu sizni ahlingizdan emas dedi. Ahl ya'ni oilamdan deganda bu nasab oila asl oila hisoblanmaydi aslida. E'tiqodiy, iymoniy jamiyat asl oila hisoblanadi. Oyatdagi shu kalimaga ko'ra Nuh alayhissalomning asl ahllari iymon keltirganlar edi. Nuhga ergashganlar edi u kishining avlodi, u kishining oilasi. Nuhning zurriyodidan tug'ilgan farzand Nuhga ergashmadi, kofir bo'lib ketdi. Nima uchun uni kofir bo'lib ketdi deganda ulamolar Nuhning ayoli kofira edi.
o'sha ayolning tarbiyasining natijasida Nuhning o'g'li dindan chiqib ketdi deyishgan. Mana tanganing ikkinchi tomoniga ham qarash kerak. Shuning uchun jamiyat yaxshi bo'lishligi uchun asosiy sabablardan biri ayoldir, onadir, qizimizdir, singlimizdir. Biz qizlarimizga, ayollarimizga, onalarimizga haqiqiy erkak sifatida yaxshi muomalada, yaxshi himoyada qilsak, bu ayollarimizdan jamiyatimiz uchun yaxshi insonlar yetishib chiqishligi aniq. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Hudaybiya g'azotida Hudaybiyada Makkani haj qilgani keldilar. Haj qilgani sahobalarga aytganlar. Makkani haj qilamiz, umra qilamiz, tavof qilamiz deb kelganlarida Hudaybiyada mushriklar Rasulullohni oldilarini to'sib chiqishdi. Makkaga kira olmaysan, Ka'baga kira olmaysan, Ka'bani tavof qila olmaysan deb. Tarixda bo'lmagan ish. Hatto mushriklar tarixda hech bittalari Ka'baning ehtiromini toptashmagan. Hech qachon hech kim Ka'badan odamlarni to'smagan, Ka'ba tavof qilmaysan deb. O'sha Hudaybiya g'azoti deb bilan mashhur payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hudaybiyaga kelganlarida sahobalarni ham hammalari qurolsiz ihrom bog'lashgan, oldilariga hadi tuyalarni haydab olishgan, mushriklar to'xtatishdi, kirmaysiz deyishdi. Shunda ancha gap so'z bo'ldi, o'rtada kelishuv, kelishmovchilik u tomondan Suhayl radhiyallohu anhu u paytda u tomonda edilar. Usmon radhiyallohu anhu elchi bo'lib bordilar. Usmon radhiyallohu anhuni o'ldirdi degan gap tarqatishdi. Xullas shu vaziyatlarda kelishuv imzolandi. Suhayl ibn Amr radhiyallohu anhu ular tomonidan kelib shartnoma tuzdi. Shartnomada 10 ta band bor. 10 ta bandning zohirini ko'rsangiz musulmonlarga qarshi bandlar. Zohirdan insonni insoniy aqli, insoniy mantiqi u bandlarni musulmonlarga zarar deb o'ylaydi. Birinchi Muhammad Rasulullah degan kalimadagi Rasulullohni o'chirdi. Suhayl ibn Amr. Rasululloh shuni o'chirtirdilar. Allohning rasuli degan so'zni o'chirishlik juda ham og'ir keldi sahobalarga. Nimaga o'chiramiz deyshti. Qo'y dedilar payg'ambar aleyhissalom sulh ma'nosida 10 yillik sulhni suzishayotgan edi. Ikkinchi bandi agar mushriklardan bir kishi payg'ambar alayhissalomga kelib qo'shilib ketsa shu 10 yillik sulh mobaynida mushriklar kelib talab qilsa, Rasululloh qaytarib beradilar. Lekin musulmonlardan bir odam mushrik bo'lib ularga qo'shilib ketsa, ular Rasulullohga qaytarib bermaydi. Shartnomada shu band bor. Bandni qarang. Sahobalar hayron bo'ldi. Hazrat Umar chidamadilar, ko'tara olmadilar. Nimaga Allohning Rasuli biz haq bo'lsak, haq yo'lda bo'lsak, nimaga bunchalik past ketamiz degan ma'noda Rasulullohga hatto qarshi gapirib qo'ydilar. Keyin umrlarini oxirigacha yig'laganlar shu hodisani eslab. Men o'sha paytda Rasulullohga shu gapni gapirib yuborganman. Hozir eslasam qo'rqib ketaman. Allohning balosi kelmaganiga hamd aytaman deganlar. Mana shu bandlarning barchasi keyinchalik islomni, musulmonlarni nusratiga ishlab ketdi. Bu mavzuyimiz emas. Shu holat bo'lgandan keyin bandlarning ichida yana bittasi bor. Bu yil Ka'baga kirmaysizlar. Ka'baga kirmay buddan qaytasizlar, yanagi yilga kelib haj qilasiz, tavof qilasizlar degan band. Shu bandga ham imzo qo'ydilar payg'ambar alayhisalom. Ana shu paytda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalariga turinglar, tuyalarni so'yinglar shu yerda. Qaytamiz orqaga. Bu yil kirmaymiz deganlarida sahobalardan biror kishi o'rnidan turmadi. Payg'ambarga itoat qilmay qo'yishdi sahobalar. Insoniy g'ariza bu. Insoniy nohaqlikni ko'rganda chidamaslik. Sahobalar Rasulullohga itoat qilmay qo'yishdi. Payg'ambar alayhissalom o'ta muloyim zotlar. Judda ham xavotir qildilar, qo'rqdilar, kirib Ummu Saloma radhiyallohu anha onamizni oldilariga kirib, avvalgi ummat payg'ambarga itoat qilmaganligida balo kelgan. Balo boshimizni ustida turibdi. Sahobalar menga itoat qilmay qo'ydi dedilar. Shunda Oqila ayol ummatning boshiga kelgan baloni o'zining maslahati bilan asrab qoldi. Ummu Saloma onamiz aytdilarki, "Ey Allohning rasuli, bularni to'g'ri tushunish kerak. Hozir haqsizlikka, adolatsizlikka uchrab turibdi sahobalar. Shunday bo'lgandan keyin ularga aytsangiz qilmayapti. Lekin siz hech kimga indamang, o'zingiz chiqib o'zingizni tuyalaringizni so'ying, odamlar sizga ergashadi" dedi.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu joyda ayollarining maslahatiga ko'ndilar. Ko'chaga chiqib o'zlarining tuyalarini so'ydilar. Sekin asta so'yishni boshlaganlarida bitta, ikkita, uchta qilib sahobalarning barchasi Rasulullohga ergashib ketdi. Ummatning boshiga kelayotgan balo Ummu Salama onamiz radhiyallohu anhoning maslahatlari bilan orqaga qaytdi. Ana islom ummati ayolning sharafini naqadar ulug' qildi. Mana islom ummati payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir ayolning maslahatiga yurganlarini ko'rsatyapti. Va bu bilan ummat katta balodan qutulib qolyapti. Mana islom shariati ayolni shunchalik ulug'ladi. Endi bugungi jamiyat. Hozir 1400 yil davr o'tdi. Ba'zi jamiyatlar, mana Yevropa mamlakatlari, boshqa-boshqa davlatlar o'zlarini rivojlangan, hozirgi kundagi eng peshqadam millat sifatida taqdim qilishga urinishadi. Lekin statistik ma'lumotlarga qarasangiz, bugungi kunda ayollarga zulm qilayotgan, ayolini urayotgan jamiyatlar ichida birinchi o'rinda Amerika turadi. Amerika ayollarni oilalarda urushi, janjali to'g'risida birinchi o'rinda turadi. O'sha Rossiyada ba'zilar kritika qilib, ya'ni qiziqroq qilib aytishadi. Rossiyada esa ayollar o'zini erini urishlik bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Jamiyat shu darajaga borganki, erkaklarni ayollari uradi. Teskari bo'lib qolgan. Shu holat shu darajaga yetgan, hatto mana Gorbachevni Perestroyka degan bir kitobi bor, shunda aytadi. Biz deydi, ayol bilan erkakni teng huquqlik qilamiz degandagi teng huquqlik gapida juda qattiq adashdik deydi. Bizni shu adashligimiz natijasida bugun bizning jamiyatimizda erkak bilan ayolning o'rni almashib qoldi. Va biz inqiroz yoqasiga kelib qoldik degan. Gorbachevning Perestroyka asarida shu gaplarni gap aytgan. Bu o'sha sho'raviy, ya'ni tahriy tuzum, kommunizmni davomchilari endi ya'ni strukturasining natijasi. Shu natijada shunga keldik deb o'zlari e'tirof qilgan. Xo'p. Xo'p, Britaniyani yo'q, Amerikani tashqi ishlar vaziri bo'lardi, James Baker degan oldingi. U ham o'zini ba'zi chiqishlarda, ba'zi maqolalarda aytgan ekanki, bu endi kapitalistik davlatni bugun kelib qolgan jar yoqasidagi inqirozini ular e'tirof qilib aytadiki, biz boshboshdoqlikni odamlar ichiga singdirib, ya'ni globalizatsiya, teng huquqlik, erkinlik ma'nosida odamlarga yo'l ochib, bugun sharmandalik yoqasiga kelib qoldik degan. Uni ham ma'nosi umumiy ma'noda jamiyatni inqiroz ko'chasiga kelib qolishlik, ayol bilan erkak teng degan mavzuda, ayol xohlagan paytda erini tashab ketishligi, xohlagan paytida boshqa joyda yurib ketishligi mavzulariga e'tibor qaratib, bu ishlarni juda xato bo'lganligini e'tirof qilgan. Shu o'rinda islom shariatining ko'p xotinlik to'g'risidagi ko'p ta'nalariga ham qisqagina javob berib ketish kerak. Ko'p xotinlik mavzusi qo'zg'alsa, doim islomga ta'na qiladiganlar topilgan va buni ham suiiste'mol qilishgan. Noto'g'ri talqin qilishgan. Chunki ko'p xotinlik mavzusiga islom ruxsat bermagan ilk. Qaytanga ilohiy kitobida fawahida faqat bittagina nikoh bilan yashagin degan gapni islom aytgan. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida degan. Faqat bitta bilan yashang degan oyat faqat Qur'onda bor. Masalani har bir masalani tamomiycha olib ko'rish kerak. Chunki siz tomoningizdan qarasangiz 6 sizga 9 ko'rinadi. Nargi tomondan qaragan odamga u 6 ko'rinadi. O'shaning uchun mavzuni har tomondan aylantirib ko'rish kerak, ya'ni bir nisbatni o'zida unga baho bermaslik kerak.
İslam şəriəti kəgəndə hələ yuqarıda aytdığımdək insanlar öz nikahlərində yüzləb xotinlərini nikahında ushlab turışkan. O bilan billə yatadımı, onğa barıb qaraydımı, yoxmu qızıqmaz, nikahında turadı xalas. Qoyub ormaydı, yoki barıb muamala qılmaydı. O xotin beçara muallaqa osilib qolgan. Heç bir onğa insoniy munosabat bo'lmaydi. O'ziga yoqmay qolsa, bitta odam boy odamni topadida, unga berib, "Ol, mana shuni sen, men talab qilaman, mahrini menga berasan", sotadi. Shunga o'xshagan vaziyat bo'lib turgan paytida hadis shariflarda ham, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning siyratlarida ham ma'lumki, sahobalardan nechtalari kelib, "Allohning rasuli, menda 20 ta xotin bor, nima qilay?" deganda 16 tasini qo'yib yubor deganlar. Mende 6 ta hatun var, 2 tasını koyu var degenler. Mende 7 ta hatun var, 3 tasını koyu var degenler. 4 tasını ap kal degenler. Demek İslam şeriatı köp hatırlilikke targıp emez. Köp hatırlilikini çeker elegen. Mesela bu tamamdan karasayız, İslam bunu çeker elegen. Ve çeker elegen de 4 hatırlilik mavzusuge ağır şartlarını kop koygen. Nikahlanın yakşı 2 ta alasız mı, 3 ta alasız mı, 4 ta alasız mı, meyli degen. فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا degan. Agar adolat qila olmaslikdan qo'rqsangiz degan. فَوَاحِدَة فَابَتَّ وُجُوبِيَّ deydi arab qoidasida. Bitta bilan yashash vojib bo'ladi sizga degan. Bitta bilan yashash shariatda vojib. Imkoniyat bo'lganda keyin 2, 3, 4 olishlikka ruxsat. U majburiyat emas. Bitta bilan yashash majburiyat. Qolganlar bilan yashash, ya'ni imkoniyat bo'lganda adolat yuzasidan 2 ta, 3 ta, 4 taga ruxsat. Bu. Ikkinchidan bu mavzuni juda ko'p joylarda e'tibor bersangiz, boshqa mavzusi yo'q ba'zi odamlarni. Aylantirib borib, bozor haqida gap chiqsam, aylantirib kelib ikkinchi xotinga tugab qolaveradi. Ovqat masalasi ham kelib ikkinchi xotinga tugab qolaveradi. Dehqonchilikni boshlasa ham dehqonchilikdan aylanib kelib ikkinchi xotin haqidagi mavzuga to'xtataveradi. Bu ham to'g'ri emas. Chunki ikkinchi xotin, uchinchi xotin mavzusi omma oldida tamom hammaga ruxsat beriladigan masala emas. Uylanish masalasida erkakning o'zini ijtimoiy kelib chiqishi va uylanishlikka qodir qodirmasligidan kelib chiqib yechiladigan masala. Buni nimaga shariat 4 taniga 4 tani ham qoldirmasdan bittaga qilib qo'ya qolmagan, bu 3 tani nimaga qo'shgan desa, bunga ulamolar chiroyli javoblarni berishgan. Chunki deyishgan, jamiyatda asosiy og'ir masalalarni, og'ir ishlarni erkaklarga yuklangandan keyin, urush masalalari, janjal masalalarida erkaklar ko'proq talofat ko'rgandan keyin ayollar nisbat ma'nosi ko'payib ketib qoladi. Ayol ko'payib ketgandan keyin u ayollar misol uchun deylik, mana Amerikani misol qilib keltirib aytishganki, Amerikani 270 million ma aholisi bo'lsa, misol uchun men taxminan aytayapman, aniq bilmadim lekin. Bo'lsa, shuni uylanish, oila qurib yashashlik nisbatida, oila qurib yashashlik nisbatida 20 million ayol ko'p. 20 million ayolga hamma bitta-bittadan, har bir erkak bitta-bittadan xotin bilan nikohlansa, 20 million ayolga erkak yo'q. Er yo'q. Nima qilish kerak? 20 million ayol. Farazan hamma bitta-bittadan uylandi. 20 million ayol qatga boradi? Degan savol. Undan tashqari deydi Ahmad Didot rahimahulloh aytganlarki, o'sha paytlarda Amerikada 20 milliondan oshiq gay bor, galiboy deymiz mana bu hozirgi til bilan. Lekin o'sha bachchavoz ayollarga qaramaydigan iflos kasaliga o'zini urgan bir jirkanch insonlar bor. Ular undan tashqari ularni nisbati ham yo'q. Ular ham uylanmaydigan bir jirkanchlar. 40 millionga chiqdi. 40 million ayol qayoqqa boradi? Sal mubolag'a bordir raqamlarda, lekin shu o'sha nisbatdagi odamlarda, ayollarda 3 ta yo'l qoladi. Deydi ulamolar. O'sha oshiqcha ayollarda 3 ta yo'l qoladi. Birinchisi, u ham ayol. Uni ham nafsi bor. U ham oila bilan yashagisi keladi, farzand ko'rgisi keladi. Nima qiladi desa, birinchi yo'l zino qilib yashashga to'g'ri kelib qoladi. Kimmidir o'ynashib oladi, yashirincha yashaydi, biri o'zini xotini bilib qolsa, buni sochini yuladi, yuziga tupuradi va boshqa-boshqa xorlik zino yo'liga kiradi. O'zi gunoh ish qiladi. Alloh asrasin. Bundan bu musulmon muslimalarga, mu'minalarga loyiq ish emas. Ikkinchi ish
Nima bo'ladi desa, sabr qilib yashash kerak. Sabr qiladi, rohiba bo'ladi, xuddi boshqa cherkovdagi ayollarga o'xshagan. Bu ham imkonsiz aslida. E'tibor bersangiz, asosiy buzuqchiliklar cherkovda ko'payib ketgan. Nimaga? Ularda o'sha nafsiga sabr qilaman deydi, aslida insoniyat bunaqangi sabr bilan yashamaydi. Ikkinchi ma'no ham demak to'g'ri kelmaydi, jamiyat buzilib ketadi. Sabr qilib yashash imkoniyati yo'q. Uchinchi yo'l oshkor ravishda adolat sifatidan imkoniyati bor bir oilaga ikkinchi ayol bo'lib tegadi. Hamma yo'q ma'lum, hamma oshkor, hamma biladi. Birinchi ayoli biladi, ikkinchi ayoli biladi, uchinchi ayoli, to'rtinchi ayoligacha imkoniyati bo'lsa biladi. Bir-biri bilan kelishib yashaydi. Unga adolat qiladi, bu bilan yaxshi bordi keldi qiladi va halol tarzda yaxshi oilada Allohdan qo'rqadigan saviyada farzand ko'rib, farzand tarbiyalab o'sadi. Mana uchta yo'ldan qaysi biri ma'qul? Islom shariati mana shu narsani o'rtaga qo'ygan. Demak, bu hammaga mehrobdan turib, hammaga ruxsat bemalol devoradigan ish emas. Undan tashqari buni man qilib qo'yadigan ish emas. Har kim o'zining ixtiyoridan, o'zining imkoniyatidan kelib chiqib bunga munosabat bildiradi va bu ham ayollarning hurmatiga yarasha sazovor ish bo'ladi. Shu joyda biz suhbatimizni asosiy mavzusini shu atrofga to'xtatmoqchi edik o'zi. Erkaklarimizga o'zimizdan atrofimizda bilgan, taniganlarimizdan kelib chiqib va boshqa bizga bu mavzuni e'lon qilganimizda iltimos qilganlarga nisbatan nasihat sifatida aytamizki, ayolni hurmat qilishlik haqiqiy erkaklik hisoblanadi. Ayolni xorlashlik pastkashlik hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, "Man akramahunna illa karim va ma ahanahunna illa la'im" deganlar. Ayollarni hurmat qilganlar haqiqiy karim erkaklardir. Ularni pastga urganlar la'im, pastkash odamlardir degan ma'noda. Hadisning sanatlarida ozgina gap bor ekan, lekin bu boshqa mavzularga qaraganda to'g'ri. Yana bir hadis sahih hadisda aytgan ekanlarki, xiyarukum linisaihim. Sizlarni eng yaxshinglar ayoliga yaxshilik qilganinglar degan ekanlar. Insonning yaxshiligi nima bilan bilinadi desa, ayoliga yaxshilik qilishi bilan bilinar ekan. Ayoliga yaxshi muomala qilib, ayoliga yaxshi muomalada bo'lish insonni yaxshi ekanligiga belgi ekan. Bu erkaklarimizga nisbatan. Endi shu bilan birga ayollarimizga ham hali ozgina ishora qilib o'tdim. Ayollarga ham nasihat qilish kerak. Ba'zi o'rinlarda ayollar erkagini bir tiyinga olmas ekan. Jamiyatda ham ko'ryapmiz, holatda ham ko'ryapmiz. Har bir narsada o'zi bilan erkakni taqqoslayveradi. Shunaqa ayollar bor. Sen nima topib kelding, men topib kelyapman. Sen ko'chada boshqa bilan yuribsan, men ham boshqa bilan yuraman. Mana shunaqa behayo gaplarni gapiradigan ayollar ham bor jamiyatda. Bular ham Allohdan qo'rqishlari kerak. Ayol kishi doimiy ravishda eri bilan bo'ladigan muomalada erining ko'nglini topishga harakat qilishligi kerak. Shunaqa ayollarni bilamiz. Bir mavzuni qo'zg'aydi, o'sha mavzuning ortidan albatta janjal chiqadi. Buni biladi va shuni qo'zg'aydi. Bu ayollar shu ma'noda saviyasi yaxshi ayollar emas. Nimaga? Hech qachon erkak kishi ayoliga nisbatan qaram bo'lib qolishligi to'g'ri emas. Chunki u ar-rijalu qawwamuna ala nisa bima faddalallohu ba'dukum ala ba'd degan Alloh taolo. Rijollar, erkaklar ayollarning rahbarlaridir. Nima uchun ba'zi narsalarda ayol erkaklarni Alloh taolo fazilatli qilib qo'ydi degan. Bu fazilat teng huquqlidan ortiq emas. Nafaqa ma'nosida, asosiy mas'uliyat ma'nosida, juda ko'p ma'nolarda erkak kishiga vazifa ko'p yuklanganligi uchun erkakni to'g'ri tushunish kerak. Ayollar o'zini katta olib, erkakka nisbatan o'zini teng ko'rmaslik kerak. Ya'ni sen teng teppa-teng tortishib, teppa-teng tashashmaslik kerak. Bu jamiyatdagi oilani ichidagi sovuqlik butun jamiyatga ta'sir qiladi. Oila sovigandan keyin er ko'chaga chiqib yana bitta sovuq ish qiladi. Uy juda ko'p vaziyatlar shunaqa. Ayolining noto'g'ri muomalasidan
er yomon yo'lga kirib ketadi. Ayolning noto'g'ri harakatidan er nafsoniyatini boshqa joydan olishga harakat qilib noto'g'ri yo'lga kirib ketadi. Shuning uchun ham o'zbeklarda bir maqol bor. Erni er qilgan ham, qaro yer qilgan ham xotin degan gap. Bu endi maqol, lekin buni ostida shunaqangi narsalar bor. Arablarda aytadiki, har bir buyuk shaxsning orqasida bir ayol bo'ladi. Ya'ni insonni buyuk maqomlarga yetkazishlik ham ayolning hikmati, farosatiga bog'liq. Lekin erni boshini egib qo'yish ham ayolni farosatiga bog'liq. Bu ma'noda biz endi o'zimizdan yoshroqlarga nasihat ma'nosida gapirdik. Kattalarga buni nasihat qilishga bizni haddimiz yo'q. Alloh subhanahu va taolo bu aytgan suhbatimizdan o'zimizga ham avvalo ibrat, nasihatlar olishimizni nasib qilsin. Haq subhanahu va taoloni roziligini topadigan oilalar ko'payishini, xalqimizni ham shu Allohning roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini Alloh taolo nasib qilsin. Shu ma'noda demak bugungi suhbatimizni qisqartirib to'xtatamiz. Mavzu ko'p, juda ko'p narsalarga qo'lga olib gapirishga xohladik, endi uzayib ketyapti. Haq taolo shu bilan hozir kifoyalandik, o'zi manfaatli qilsin. Inshaalloh keladigan suhbatlarimizda ham bu mavzularga bir-bir to'xtalishga urinamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxir da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.